Assalomu alaykum. Misvok chaynaladigan tayoqcha degan ma'noni anglatadi. O'zi aslida misvok daraxtining nomi. Ushbu tayoqchani esa o'sha daraxtning ildizlari asosida tayyorlashadi. Ushbu mahsulot asosan arab diyorlarida, yaqin sharq mintaqasida va bundan tashqari janubi sharqiy Osiyoda an'anaviy tish cho'tkasi hisoblanadi. Uning tarkibi 100%lik tabiiy mahsulot bo'lganligi uchun ham hozirgi kunda, ya'ni zamon o'zgarsa ham uning ahamiyati yo'qolmasdan keladi. Hatto 1986-yilda Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti uni ommaviy ravishda ishlatishni tavsiya qilgan. 1400 yil avval ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam musulmon ommasiga undan doimiy ravishda foydalanib kelishni tavsiya qilganlar. Xo'sh, nima uchun misvak shu qadar ahamiyatli hisoblanadi? Uni hatto payg'ambarimiz alayhissalom ham, hatto Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti ham tavsiya qilgan. Sababi uning tarkibida biofaol moddalar mavjud. Xususan, tanin, flavonoidlar, alkaloidlar va bundan tashqari vitamin C, ftor va kremniy kabi moddalar mavjud. Bular tishlaringizni kariyesdan himoya qiladi va bundan tashqari kislota ishqor muvozanatini yaxshilaydi va patogen bakteriyalarga qarshi kurashadi. Bir so'z bilan aytganda, tishlaringiz salomatligi va og'izdan keladigan noxush hidlardan bartaraf qiladi. Undan foydalanish esa mana shu misvok bo'lsa, uchidan 0.5 cm kesib tashlanadi va og'ziga solib yaxshilab tishlar bilan chaynaladi. Ya'ni cho'tka holatiga keltiriladi va undan so'ng esa bemalol foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Misvokni olasiz. Olgandan so'ng agar qattiq bo'lsa-chi, yaxshilab suvga solib ivitib olasiz. Ivitib olgandan keyin esa 0.5 yoki 1 cm o'lchamda kesib tashlaysiz. Keyin esa og'zingizga solib, yengilgina chaynab, uni cho'tka holatiga keltirasiz. Ana undan keyin bemalol foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Buni ya'ni misvokni ishlatayotgan paytda boshqa tish pastalariga ehtiyoj qolmaydi, chunki ularning tarkibidagi komponentlar misvokning tarkibida ham mavjud bo'ladi. Misvokning tish pastalariga qaraganda ikkita afzallik tomonlari bor. Birinchisi, misvokni uchini ochib, tishlab ishlatishni boshlagandan keyin, ya'ni uchidagi o'sha cho'tka naychali qismlarini kesib tashlab turib, yana boshqatdan qisqartirib, yangi naychalarni ochib, bemalol yangi cho'tka sifatida ishlatsangiz bo'ladi. Ya'ni buni ishlatayotganingizda naychalarning orasiga bakteriyalar to'planmaydi. Odatiy tish cho'tkasini ishlatganingizda esa uni qayta-qayta ishlatasiz, o'sha naychalar. Ularning oralariga esa bakteriyalar yig'ilish ehtimoli ko'p bo'ladi. Shu tomonlama misvok afzal hisoblanadi. Va yana afzalli tomoni shundaki, buni doim yoningizda olib yursangiz ham bo'ladi. Istalgan paytda bemalol tishlarni tozalab olishingiz mumkin bo'ladi. Okajon, buni qanaqa foydalanishni bitta boshqatdan ko'rsatib tushuntirib bera olasizmi? Aniq bila olardim qanaqa foydalanishni. Xo'p, do'stim, unda sizga boshqacha taklifim bor. Sizga yaxshi smart misvokni tavsiya qilaman. U ham tabiiy misvokdan unchalik ham qolishmaydi. Bu yaqinda Yaponiya olimlari tomonidan ishlab chiqarildi. Xususan, Yaponiyaning Kaganawa deb nomlangan stomatologiya universitetida ushbu mahsulotni aynan og'iz uchun foydali tomonlari borligi ilmiy tomonlama tasdiqlangan. Uning boshidagi tolalari aynan misvokdan ishlangan, ya'ni tarkibi to'laqonlik 90% misvokdan iborat. Va yana afzallik tomoni shundaki, odatdagi tish cho'tkalarining tolalariga qaraganda uning tolalari ingichkaroq hisoblanadi. Va bu degani tishlaringizni orasini yaxshiroq tozalashiga imkoniyat beradi degani. Buni tish pastasi bilan ishlatishingiz shart emas, chunki uning tarkibidagi komponentlarni o'zi ham bemalol og'zingizni zararli bakteriyalardan va yog'lardan tozalashga yetadi. Faqat vaqti kelganda alishtirib, yangisini xarid qilib tursangiz kifoya qiladi. Agar do'stlaringizga ham smart misvokni tavsiya qilmoqchi bo'lsangiz, unda do'konimizga taklif qilishingiz mumkin. Bemalol kelib, ushbu mahsulot haqida batafsil ma'lumot olishlari mumkin bo'ladi. Agar kelishga imkoniyatlari bo'lmasa yoki erinishsa, marhamat qilib sayt orqali xarid qilishlari ham mumkin bo'ladi.